O'tgan hafta Amerika va butun jahon Maykl Jekson bilan vidolashdi. Pop musiqa yulduzi 50 yoshida kutilmaganda olamdan o'tdi. G'aroyib ovoz sohibi, betakror musiqa va raqslar bilan tanilgan Maykl Jekson 6-7 yoshidan beri dunyo ahli e'tiborida, axborot vositalari diqqat markazida edi. Uning san'ati yer yuzi bo'ylab tan olingan, ammo shaxsiyati hamisha savol ostida edi. Hozir ham shunday. Maykl Jekson abadiyatga kuzatildi, ammo hamon sirli bir dunyo. Nomi va u yozgan qo'shiqlar insoniyat xotirasiga muhrlangan. Xotira marosimlari Los-Anjelesda kechdi, ammo butun dunyo Maykl Jeksonni kuzatgandek. Maykl Jekson mehr-muhabbatga to'la inson edi. O'zi ham mehr-muhabbat istab yashadi. Maykl Jeksonning tobuti qarshisida ko'p tasannolar aytildi. Eng mashhur yulduzlar uning uchun kuyladi, uni buyuk musiqiy daho deb atadi. Iyunda vafot etgan Maykl Jekson hammaning og'zida. Beg'ubor yoshligi baxtsu tortishuvlarga to'la hayoti. Pop musiqa yulduzi bilan vidolashish uchun dunyoning qay burchaklaridan kelishmadi deysiz. Ko'p ko'z yosh to'kildi. Hammaning dilida anduh. Berri Gordi Maykl Jeksonni yulduzga aylantirgan prodyuser. U faqat pop musiqa qiroli emas. Maykl Jekson eng buyuk artist. Bunga shubha yo'q. Maykl Jeksonni shaxsan bilganlar nazarida u oddiy bir inson edi. MJ's laugh was the sweetest. Brooke Shields mashhur kliplarda chiqqan yulduz. Smokey Robinson esa Maykl Jeksonning yaqin oshnasi. Maykl Jekson afroamerikaliklarning katta sahnaga ko'tarilishida beqiyos hissa qo'shgan. Maykl afroamerikaliklar uchun qulflangan eshiklarni keng ochgan inson. Biz undan to abad minnatdormiz. Maykl Jeksonning onasi Katrin hozirda uning 3 farzandi uchun javobgar. Al Sharpton taniqli aktivist bu oilaning yaqin do'sti. I want his 3 children to know. Maykl'ning bolalari meni yaxshilab eshiting. Otangiz g'alati inson emas edi. U hayotda o'z o'rnini topdi va iz qoldirdi. Maykl Jekson 9 farzanddan biri edi. Akasi Jermaine Jekson ukasining sevimli qo'shig'ini kuyladi. Maykl Jeksonning qizi ilk bor otasi haqida gapirdi. Otamni juda yaxshi ko'raman. Sog'inaman. Maykl Jekson o'limi bilan uning qo'shiqlari, raqslari yozilgan audio va videolarga talab oshgan. Qayerga bormang, uning kuylari quloqqa chalinadi. Uning tasvirlari ruhi sizga ergashayotgandek. Amerikadagi madaniy, ijtimoiy, siyosiy manzara haqida kelgusi dasturimizda hikoya qilishda davom etamiz. Bugun siz bilan shu yerda xayrlashamiz. E'tiboringiz uchun tashakkur. Kelgusi haftagacha siz bilan saytimiz va kundalik radio dasturlarimiz orqali aloqada qolamiz degan umiddamiz. Vashingtondan men Navbahor Imomova. Omon bo'ling.